Ish. Dunyoda birodarlar, g'arbiga qarasangiz ham, sharqiga qarasangiz ham katta bir zavodga o'xshab qolgan bu dunyo. Hech kimning bo'sh vaqti yo'q. Na otasini ziyorat qilgani vaqti bor, siyla rahim qilishlikka bir vaqti bor, na charchagani vaqti bor, na dam olishga vaqti bor. Musulmon odam shunaqa bo'ladimi? Endi qo'y boqqanda insonni fikr qilishlikka imkoniyati bo'ladi. Nimaga keldi dunyoga? Kim u? Agar tog'da qo'y boqib yurib, qabristonda oldidan o'tadigan bo'lsa, qabrlarga o'tirib fikr qiladi. Mana bu boyroq odamning qabri ekan. Bu ham o'libdi. Mana bu yozuvni ham qo'yib qo'ymabdi. Kambag'al ekan. Demak, bu ham o'libdi. Men ham o'laman ertaga. Fikr qilishga fursat bo'ladi. Mana shu bir xotirjamlik, fikr qilishga fursat yo'qligi insonlarning qalbini qatirib tashlayapti. Bunda insonda tinimsiz ish bo'ladi, g'aflat bo'ladi, o'lim kelgunicha dunyo matosiga bo'lgan hirs bo'ladi. Ishlash yaxshi, birodarlar, ishlash kerak, ammo uni haddi